tabassum sizga husn qo'shadi deyishadi assalomu alaykum bugungi darsimiz o'n birinchi dars biznesda xushomad va iltifot iltifotning asosiy maqsadi bu qarshingizdagi insonga huzur halovat berish sokinlik berish ya'ni sizning qarshingizda sizga kerak bo'lgan odam o'tiribdi degan ma'noni anglatish yoqimli hislarni paydo qilish va shu orqali uning ong ostiga ta'sir qilishni ko'zlaydi bu esa kelajakda biznes hamkor bo'lishda o'sha insonni qaysidir ma'noda dasturlash uchun ajoyib instrument bo'lib xizmat qila oladi iltifot haqida buyuklarimiz shunday deyishgan sizdan nima ketdi agar oltin chaqangizni bersangiz sizdan ko'p narsa ketadi agar iltifot qilsangiz chunki iltifot biz uchun ham arzon ya'ni bepul narsa ham judayam qimmatga tushuvchi narsa chunki kerakli joyda qilingan iltifot aynan katta natijalar keltiradi iltifot qilishni o'rganmoqchimisiz unda quyidagilarni amalga oshirib ko'ring kalit so'zlar hayotimizda judayam ko'p uchraydi bitta insonning sizga qarab aytgan so'zi ya'ni senlar degan so'zi sizga qanchalik og'ir ta'sir ko'rsatadi aslida bu shunchaki senlar degan so'z lekin bu yerda pisand bilmaslik va hokazo bor ya'ni anti iltifot deylik iltifotning yo'qligi ko'rinmoqda yaqqol ko'rinib qolmoqda mana shu narsa sizga yuqorida aytilgan huzur halovatni bag'ishlamasdan balki aksini ta'sirini ko'rsatadi kalit so'zlardan ajoyib bittasini misol keltirsak bo'ladi inson uchun dunyodagi eng yoqimli tovush qaysi tabiiyki bu uning ismi ya'ni ismini aytib chaqirish ajoyib kalit so'z chunki har birimiz ismimizni aytishsa biz erib ketamiz i mani tanirkan yoki mani bilarkan degan ma'noda biz yoqimli bir hissiyot his qilamiz mana shu narsa ajoyib kalit so'z siz janob rahmat yoki sen degan so'zlarni ko'proq ishlating mana shu kalit so'zlardan biri intensiv gaplar yana bitta instrument bu yerda ko'proq shaxsga va shaxs fazilatlarga urg'u qaratiladi va ular judayam tez urilib boriladi yoki boshqa til bilan aytganda aytilib boriladi ya'ni to'xtamasdan iltifot ko'rsatish deb qabul qiling buni chunki bu narsa ishlaydi agar ishonmasangiz marhamat sinab ko'ring maqtov va fakt maqtov plus fakt deb qabul qiling ya'ni qarshingizdagi tadbirkorni maqtashga tushing plyus orqasidan fakt qo'shing mana bu ikkalasi iltifot emas balki haqiqatdan faktni aytyapti degan tuyg'uni hosil qiladi va plus buni ustiga ustak yoqimli bir hissiyot in'om etadi qarabsizki maqtov plus fakt formulasi sizni tadbirkorligingizni rivojlantirishga olib kelishi ham bejiz emas insonning ichki fazilatlari ham iltifot ko'rsatishda judayam asqotishi mumkin chunki har birimizda har xil fazilat bor ba'zilarimiz kirishuvchanmiz ya'ni har bir davraning o'rtasi va yadrosi bo'la olamiz bu ham qaysidir ma'noda qobiliyat undan foydalana bilish kerak iltifot ko'rsatayotib masalan qayg'urarkansiz bolalarni sevarkansiz ko'p kitob o'qirkansiz yoki stress bardosh ekansiz qarang shunday vaziyatda o'zingizni tutishni bildingiz kabi misollarni aytsangiz inson o'zini ichidagi narsani tashqarida kimdir ko'rayotganini his qiladi va tabiiyki rohatlanadi sokinlanadi va sizga bo'lgan mehri ozgina bo'lsada oshishi mumkin biznes haqidagi kechayotgan suhbatni samimiylik asosida qurishga harakat qilib ko'ring chunki samimiy insonga boshqalar ham samimiy bo'ladi qolganlar ham o'z eshiklarini siz tomon lang qilib ochib qo'yadi ya'ni barcha takliflaringiz tashabbuslaringiz tabiiyki qutlab olinadi qarabsizki biroz vaqt o'tib ular katta katta loyihalarga aylanib ketishi ham mumkin iltifot qilayotib hech qachon birovga ta'limot bermaslik kerak chunki iltifot bu iltifot ta'limot bu ta'limot ya'ni birovga aql o'rgatishni asosidagi iltifot bu sal boshqacha aks effekt beradi va tabiiyki bundan o'zingiz aziyat chekishingiz mumkin iltifot ko'rsatayotib reversiv psixologiya texnikasidan foydalansa bo'ladi va reversiv psixologiya aynan tushkunlik holatidagi odamlarga nisbatan juda yam qo'l keladi tasavvur qiling qarshingizda tadbirkor o'tiribdi holati uncha yaxshi emas kayfiyati uncha yaxshi emas ma'lum bitta masalani ko'taryapsiz u salbiy fikrlarni aytib ketmoqda reversiv psixologiyaga asosan siz u tomonga o'tib olasizda ha siz mutlaq haqsiz siz to'g'ri aytyapsiz lekin buni biz birgalikda hal qila olamizku degan misollar bilan o'sha holatdan chiqarishingiz mumkin o'sha kayfiyatsiz insonni ofis sharoitida iltifot uchun universal qoidalar mavjud menejerlarga bo'ysunuvchilar uchun qoidalar boshqalar oldida maqtov yoki iltifot aytish yaxshiroqdir tashqi ko'rinish haqida emas balki professionallik haqida iltifot aytish kerak iltifot va maqtovlar so'zda ham ohangda ham aniq bo'lishi kerak iltifotdagi teginishlar neytral bo'lmog'i lozim qo'lni yelkaga qo'yib yelkasini silash qo'l silkitish orqali iltifot va maqtovlar sababsiz yoki sababsiz ko'p bo'lmasligi kerak bu noz karashma yoki bosim sifatida qabul qilinishi mumkin rahbariyatga bo'ysunuvchilar uchun iltifot qoidalari boshqa odamlar huzurida maqtov yoki iltifot aytish yaxshiroqdir ortiqcha hayajonga yo'l qo'ymang aks holda sizning so'zlaringiz boshliq hamda hamkasblaringiz tomonidan yashirin xushomadgo'ylik sifatida qabul qilinishi mumkin faqat insonning o'zi biladigan va juda qadrlaydigan mavjud fazilatlari haqida gapiring iltifot noaniq yoki istiqbolli bo'lmasligi kerak agar rahbarning xatti harakatlariga qoyil qolishingiz chegara bilmasa qo'l silkitish uchun ruxsat so'rashingiz mumkin bo'ladi axir bo'ysunish va subordinatsiya kabi narsalar mavjud iltifot nomiga yoki mimika bilan tasdiqlanmagan bo'lmasligi kerak bu beadablik yoki masxara qilish sifatida qabul qilinadi mavzularni maqtash kerakmi ma? yoki neytral maqtash kerakmi ma? o'zi iltifot chegarasi qaysi mavzularni qamrashi kerak degan savollar sizda bo'lsa ularga quyidagicha javob beramiz tashkilot yoki kompaniyani maqtash jamoa xobbi yoki qiziqishlaringiz bolalar yoki farzandlarni vazifa yaxshi bajarilganligini insonning xarakteri yoki fazilatlari inson ko'nikmalari yoki qobiliyatlari ko'rsatilgan bilim va natijani yoki yuqoridagilarga o'xshashlarni maqtasangiz mana shu iltifotning ish jarayonida yoki biznes xushomadning eng oliy ko'rinishi bo'lishi mumkin qarabsizki yuqorida aytilgan sizning tabassumingiz u kishiga ham ta'sir ko'rsatishi mumkin bugungi misollarning barchasini sinab ko'ring agarda yordam bersa navbatdagi darsda ko'rishamiz rahmat salomat bo'ling